Gapirma jim, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? A, Pirador Najim. 10-bor xiyonat, lekin keligi boridan topsan. Молодец, padaringga ming rahmat. Ketaman, lekin nimadir meni orqamda yonar. Sanga qilgan расход larim o'ylab boshim qotar. Hayotda xatoyim bo'ldi, klubda uchratganim. Undan ham battar bo'ldi sani kayfda topganim. Astalar sekin, повод ni berdim. Somsa desa somsa, gumalar ham olib berdim. Bu qo'shiqni yozdim Ahad Qayum she'ridan. Seni qo'ling so'radim, enajoning yeridan. Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, hamma o'ynashlaringdan ham qolar bu dunyo. Dunyo. Degan qo'shiqni mashinamda eshitar eding. Sifat shirinligini bo'kib bo'kib yer eding. Yana ozgina bormi, berik berik der eding. A, qo'madi desam, ozgichamni yer eding. San jinini o'sha paytlar ishtahang ham zo'r edi. Qishloqdagi sigirimdan figurang ham zo'r edi. Mana Ahad Qayum she'ri niftema yakun topdi. Cho'ntagimga qarasam, bittagina sifat qopti. Братан, shuni menga bering. Uni beraymi senga? Bir narsa beraymi? Man pechenye beraymi? Да. Baloni yebsan. Sifatli pechenye man bilan qoladi. Mana u sifatsiz qiz san bilan qoladi. Давай, пока. Shoh aka! Gapirma jim.